Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House'ni kuzatib borayotganlar. Reklama asosida yangi mahallada joylashgan 11 sotuv maydonga ega bo'lgan uyi video obzorini qilib beraman. Bu joyimiz Olmazor tumanida joylashgan Oxun Boboyev Orientir Makroni orqasidagi yangi mahalla. Binoni umumiy kvadrati 800 kvadrat metr. 4 qavatdan iborat podvol. 1-chi, 2-chi qavatli va mansarda. Hozir videoning davomida ko'rsatib o'taman. Bu hovlini yarimida tayyor biznes proyekti ham bor. Buni ham tushuntirib berishga harakat qilaman. Bu hovliga kiruvchi ikkita darvozasi bor. Bittasi mana yashash qismi. Bu joyda ishlaydigan joy, biznes proyekt. Hozir hovlini ko'rsataman. Bu hovlini yashash qismi. Ko'rib turganingizdek, 3 ta mashina sig'adigan joyi bor. Hovlida tapchan. Bu imoratni ko'rinishi. Hovliga rakvina uchun issiq sovuq suvlar tashab ketilgan. Kerakli odam o'rnatib oladi. Bu uy shu holatda sotiladi. Fasad qismi qilinmagan, ichi polni remontdan chiqqan. Hovlini bu yarmida biznes uchun mo'ljallangan joy. Bu ko'rib turgan eshigingizda hojatxona. Bu xona ishchilar uchun kuxna, stolovka qilingan. Bu joyda kabinet. Bu mana tikuv sexi. Otmishta ishchi uchun mo'ljallangan tikuv sexi. Bu qismida ayollar uchun 3 ta hojatxona qoldirilgan. Tayyor ishlab turgan joy mana razdivalka. Bu sexi yana bitta qismi. Xohlovchilar bo'ladigan bo'lsa, bu stanoklar hamma jihozlar qoldiriladi. Shu ishlab turgan, o'rnatilgan holatida uni alohida egasi bilan gaplashiladi pulini. Endi bu hovlini yashash qismiga o'tamiz. Hovlini yashash qismiga
O'tdik. Mana ko'rib turgan eshigingizda kotelni alohida xonada joylashtirilgan italyanskiy kotelli ferrolli. Men hozir ko'rsatib o'taman. Napolni kotel. Alohida boiler. Bu yana bitta alohida xona bor. İçide sanuzeli bilan. Mana ko'rib turgan eshigingizda sanuzel bor. Основной главный eshigina kirpga urishdi. Bitta hol. Kattagina hol tushgan. Birinchi qavatda gostevaya spalniya, zal va sanuzel bor. Mana oshxonani ko'rinishi. Gostevaya spalniya. Ayrim sabablarga ko'ra ko'rsatmayman buning uchun. Bu kattagina zal. Zallar razmeri 10x8, 80 kvadratli zal. Birinchi qavat uchun hojatxona. Alohida cho'milish xonasi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Birinchi qavatda gostevaya spalniya, kuxna, zal, xol, sanuzel bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda ham katta xol bor. Mana xonalarni joylashish tartibi. Bu imoratning qurilishi 2016-yil boshlangan. Yaqindagina tugadi. Juda ham mustahkam qurilgan uy. Ichida alohida biznes proyekti bilan bu mana ko'rib turgan xonalar bolalar uchun mo'ljallangan bitta xona. Balkonchasi bor, kichkinagina. Yo atrofdagi mahallani ko'rinishi yangi mahalla. Binoning umumiy kvadrati 800 kvadrat metr. Atapitilni sistemasi 1000 kvadrat metrga mo'ljallangan, juda ham issiq mushni kotel qo'yilgan. Mana ikkinchi qavat uchun hojatxona.
alohida vanna. Bu ikinci zal. İkinci qavat uchun alohida zal qilingan. O'zbekchilikda yig'iladi, erkaklar, ayollar alohida o'tirishi uchun mo'ljallangan ikkita zal. Bu yana bitta xona bor. Bu xona ham bolalar uchun mo'ljallangan. Bu yana bitta yotoqxonaning ko'rinishi. Demek ikinci qavatda 4 ta xona bo'ldi, 3 ta spalni, 1 ta zal. Endi uyning manzara qismiga ko'tarilamiz. Manzara qismida bitta katta xol va 2 ta xonasi bor. Mansardaning umumiy ko'rinishi. Asarda qismidagi ikkinchi xona. Asarda qismda bar qilmoqchi bo'lganligi hamma sharoitlari hisobga olingan. Gaz chiqarilgan, mana issiq sovuq suvga joylari bor. Endi uy podval qismini ham ko'rsataman. Mana uy podval qismiga tushamiz. Podval qismi sklad qilib foydalaniladigan joy. Kattagina podval. Joyda mana hovlini ko'rsatib o'tgan yarim qismidagi joyda mana shu eshik tekstilga mo'ljallangan sexdan tushadigan joy, mana sklad qilib hozircha foydalanib turibdi. Demak, bu joyimiz Olmazor tumani Oxun Boboyevda joylashgan. Orientir makroning orqasiga yangi mahalla. 9 ta xonasi bor. Binoning umumiy kvadrati 800 kvadrat metr. Tayyor biznes loyihasi bilan bu videomizda reklama asosida bo'ldi. Egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Opisaniyasiga to'liq ma'lumot uchun bemalol telefon qilib gaplashishingiz mumkin. Boshqa to'liqroq informatsiya olish uchun yangi mahallada joylashgan uy Tayyor biznes loyihasi bilan marhamat bemalol telefon qilib o'ringlar.